Angrenda to'rtta pedofil bitta 15 yoshli qizni bir necha oydan beri zo'rlashdi. Твой маяк подарил мне Бог. Устал я жить, все обиды тая. Internetda bitta bittasi qattiq o'sirib qo'ysa, bizdan emas deb qo'lini ko'ksiga urib, dushman qilib ko'rsatadi hammaga. Lekin ana yerda to'rtta гандон Angrenda bitta qizni bir necha oylab, 15 yoshli qizni xohlagan narsasini qilib zo'rlasa, hech kim indamaydi. Hamma очки sini taqib olib, cho'pay bilan mana qilib yurishadi. Nima bo'ldi deb eshitmaganga solib. Amerikada shunaqa narsa bo'lsa, odam o'ltirgandan battar jazo beradi. Umrini oxirigacha qamab oladi. 45 mingta qorovullar kutib turadi. Nima qilib chavag'lab qamoqxonada. Shunaqa крыса larni juda ham qattiq jazolash kerak. Iloji boricha qamoqqa umrini oxirigacha tiqib, tiqqanda ham mana shu шампанский butilkasi bilan kutib olib, o'tirgizib oxirigacha, iloji boricha shu qamoqda o'lib ketmaguncha o'sha шампанский butilkani ko'tidan chiqarmaslik kerak. Chunki o'tgan yil ham bunaqa narsa bo'lgan. Hech kim hech narsa demagan. Hamma biladi nima haqida gapiryapman. И mana shu yil ham bu biz bilmaganlarni ishlar. Bu yildan yilga ko'payaveradi bunaqa narsalar. Agar chora ko'rilmasa, shunaqa голодный зверь, конченый пидорас lar ko'p.